Rasmiy axborot. Toshkent shahridagi Ashxobod ko'ngil ochar bog'ida bugun 1-iyun soat 12:00 larda tekinga o'yinchoqlar tarqatilishi haqidagi axborot ortidan poytaxtimiz aholisi va mehmonlardan iborat juda ko'p fuqarolarning bir vaqtning o'zida bog' atrofida to'planishlari natijasida unga kirish, chiqish va ayrim ichki yo'nalishlarda tiqilinch vaziyat hamda bog'qa olib keluvchi va yaqin avtomobil yo'nalishlaridagi tirbandliklar yuzaga kelgan. Hozirgi vaziyat to'liq nazoratga olingan. Tiqilinchliklarni va yo'llardagi tirbandliklarni bartaraf etish ishlari jadal amalga oshirilmoqda. Yuzaga kelgan vaziyatda jarohatlanganlar aniqlanmagan. Tobi qochganlar haqida ma'lumot kelib tushmagan. Shuningdek, poytaxtimizdagi jamoat joylarida bayram munosabati bilan tashkil etish, rejalashtirilgan turli tekin narsa tarqatish kabi aksiyalar to'xtatilganini ma'lum qilamiz.